Allah rızk bergende ham acayip tarzda beradi. Hayvonot olamini o'rgangan ulamolar aytadiki, bir kuş bor ekan. U kuş qorinini to'yg'izadigan narsa dunyoning hech qayerida yo'q ekan. Dengizni, ko'llarni qirg'og'iga borib yurishar ekan. Dengizdagi, quruqlikdagi hayvonlardan yeb yutib olgan timsohlar tishini orasiga go'sh kirib qolib, haligi tishini orasini qichitib, o'zlari azob tortib, qirg'oqqa chiqib, ko'zini yumib, og'zini ochib yotar ekan. Yopsa og'riydi og'zi. Og'riqqa chidamay og'zini ochib yotar ekan, haligi qush kelib, timsohning og'ziga kirib, tishini orasidagi go'shtlarni olib yeb, qorin to'yib uchib ketar ekan. Alloh taoloning chevarligini qarang. Vahşi, ko'rgan narsasini yutadi. O'shunaqa yutib, qorniga kirgandan qolganini tishini og'ritar ekan, Alloh shuna qilib qo'yibdi. Obtovga chiqib, og'zini ochar ekan, yopdi, og'zi og'riydi. Ochsa, orom olib turar ekan. Ana shu vaqtida qush kelib, uni og'ziga kirib, qo'nib, tishini ustida sakrab yurib, haligi oradagi qisilib qolgan go'shtlarni terib-terib yeb chiqib ketar ekan. Mana Alloh taolo rizq berganda mana qilib beradi. Buni bandalar tushunishi kerak. Ming afsuski, musulmon olamida bugun rizq Allohdandir degan shior unutilib boryapti. Rizq Allohdan ekanligini nihoyatda yaxshi tushunib yetishimiz kerak. Va o'sha rizqni Alloh taqvodor bandalariga berishini ham anglab yetishimiz kerak. Alloh taolo o'zi marhamat qilib qo'ygan Qur'oni Karimda auzu billahi minash shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim va man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh taolo unga qiyinchiliklardan chiqadigan yo'lni to'g'rilab beradi va o'zi, ya'ni bandaning o'zi o'ylamagan tarafidan rizq beradi. Banda halok bo'lib yuribdi u yoq bu yoqdan, lekin uni o'ylamagan tarafidan Xudo rizqini berib qo'yadi. Agar taqvodor bo'lsa, Allohning aytganini tutib yurgan bo'lsa, mana shu. Tajriba qilib ko'rsin hamma. Bu katta bir shior. Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh o'shanga torlikdan kenglikka chiqadigan yo'lni qilib beradi va uni bandaning o'zi o'ylamagan tarafdan rizqlantirib qo'yadi. Ana shu. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning yana bir hadislari bor. Ajoyib bir ish. Bandalar agar bitta chumchuqchalik Allohga tavakkul qilsalar edi, ishlari yaxshi bo'lib ketar edi. Nimaga? Chumchuq etaman turadi, qorni och. Sandiqida hech narsa yo'q. Lekin Allohga tavakkal qiladi. Hech narsasi yo'q. Hech narsasi yo'q. Qayerga borishini ham bilmaydi. Ana ertalab qorni och ketadi deydilar. Tushga borganda qorni to'yib, qappayib qaytib keladi. Alloh taolo rizqini sochib qo'ygan, terib yeb keladi. O'lib qolmaydi. Ana. Mana shu haqiqatlarni demak mu'min musulmon odam bilsa, tushunib yetsa, haligi tamagirlik deb atalgan molga hirs qo'yish deb atalgan o'zini qiynaydigan balo ofatlarga giriftor qiladigan sifatdan demak qutulish imkonlari bo'ladi.